Hammaga assalomu alaykum, Saroy kanalining hurmatli obunachilari va bizni muntazam kuzatib borayotgan aka ukalar, chorva ishqibozlari, mana bundaygilar Hisor, Qo'chqor ishqibozlari. Hurmatli obunachilar, bugun biz sizlar uchun Namangan viloyati To'raqo'rg'on tumani Saroy qishlog'idan o'zimizdagilar xonadonimizda, xudo xohlasa, sotiladigan 9 bosh mana bundaygilar Hisorini bozorlardan, xudo xohlasa, yemini yeb turgan variantlardan chiqarishda davom etamiz inshaalloh. Akalar, videoni oxirigacha ko'rib, bir donadan laykni bosib, kanalda mehmon bo'lsa obuna bo'lib qo'ying, xudo xohlasa afsuslanmaysiz. Nimaki, narxlarni ham, akalar, yengil yengil qo'yib beriladi. Xudo xohlasa, akalar, soni 9 dona, yosh oyligi 8-9 oylik atrofida, bo'ylari, akalar, 75-80 atrofida chiqadi, xudo xohlasa. Bari qo'chqor. Jonivorlar qarang, jonivorlar, mashalloh. Bir dona, akalar, layk bosib qo'yasizlar, mana shular mana. Bari tik dumbagilar, osilgan netgani yo'q, xudo xohlasa. Garbonslari ham mana chiqqan qo'chqorlar, xudo xohlasa. Akalar, endi bularni narxi keladigan bo'lsa, hop, оптом iga, akalar, bir joyga 4,5 million so'mdan ketaveradi. Tanlab olsalar, akalar, kelishiladi, xudo xohlasa. Pastda nomerlarga xotirjam aloqaga chiqib olsalar, akalar, kelishtirib yo'lda qilib beriladi, xudo xohlasa, akalar. Доставка ga keladigan bo'lsa, akalar, 9 tasini hammasini oldinga, akalar, Samarqandgacha, qolgan joyga, akalar, kelishgan holatda ketaveradi, xudo xohlasa. Bitta ikkita oladigan bo'lsalar, akalar, vodiy ichiga ham yetkazib beriladi, xudo xohlasa, доставка xizmati bizdan bo'ladi. Albatta kelishgan holatda ketaveradi bari, akalar. Xudo xohlasa, xotirjam aloqaga chiqa olsa, manzilimiz Namangan viloyati To'raqo'rg'on tumani Saroy qishlog'i turibdi, akalar. Bu jonivorlarni qaranglar, mashalloh. Bir donadan layk bosib qo'yasizlar, xudo xohlasa. Bari qo'chqor, akalar, Hisori. Sovliq so'raydigan akalarimizga ham, xudo xohlasa, 3 dona sovlig'imizdan bor, aloqa chiqsalar, uni ham narxini chiroyli qilib kelishib beriladi. U yoqda turib chiqarsa, ozgina sho'xlik qilishadi. Aqa-baqa sahraveryapti. Lekin, akalar, sovuqlar ham yaxshi yaxshi hisorlar, xudo xohlasa. Sovliq kerakli akalarimizga ham pastdan nomerlarga aloqa chiqib olsanglar, Qo'chqorda любитель lariga qiziqadigan, qo'chqor boqadigan akalarimizga pozitsiya qilib tarqatib ko'rasizlar, xudo xohlasa. Biz videolarimizni yakunlaymiz. Keyingi video съёмка larimizda ko'rishguncha sog' bo'linglar, salomat bo'ling.